Mandat javoblari chiqibdi. Nima bo'ladi o'g'lim, qalay bo'ldi? Yiqilimman. Ha, o'ziz molni boq, qo'yni boq deganingizdan keyin tayyorlanolmadim-ku. Mani aybdor qilibdimi bu? Ey, ey, darmayt, sen marni boqsa kirolmadingmi? Qamasan, boqaman-ku. Ey, Jekichan, mani og'zimga o'tib ketgan joying yo'q. Borasan soyachaga o'tirasan. O'tdi ham, suvni ham o'zim topib ichaman man. Man san qaytarib kelaman ketib qolsang. O'tirib olib karta o'ynaysan, yutqizga qaytarib keladi qo'ylarni. Sen karta o'ynaysan? Hey, yuring bu yoqqa. Keling, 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 keling. Buni oling buni. Ye, sigaretmi? Ha, sigaretcha qancha tayyorlanish kerak edi. Ey, u jo'ramniki. Jo'ramniki deyapti-ku. Jo'rasi ketirib bizga qo'ymaydi. Buni IQ ishlating to'g'ri. Yuring bu yoqqa. Keling, keling, keling. Buni tagini ko'taring. Ye, nosmi? He, ampaman to'xta. Nos pos qilgancha o'qish kerak edi, tayyorlanish kerak edi. Sen biz обед gacha uxlaysan, molga o'xshab. Man aralashtirib nima keragi bor endi? Ey, gap kelganiga gapda endi bir. Bunaqa emas-ku, tog'a. Mang sutni oling, sog'ib bo'ldim. Chop chiqarding ketibdi. Ha. Bu dalaga chiqib olib qizlar bilan telefon gaplashadi. Alo, jonim, oldinga bo'lib qolsam nima qilading, ha? Gapir, ha. Buni o'zi ham begona qo'ylar ko'rsa qiladi. O'qishdan yiqilgan san, man emas, ey. O'g'lim endi bunaqa emas-ku. Sendan qancha katta-katta umidlarim bor edi. Bitta qo'yni oldiga men boshimga egib o'tiribsan. Qo'chqor. Ha, qo'chqor. Dada, taksichilik qilaman, arendaga Matizcha Sparkcha olamiz, ana qo'chqor sotamiz, puliga ana qilamiz keyin. Kimni sotasan? Bos bos qamchi bos, ot choptir.